Hammaga salom do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Do'stlar, bugun o'sha ancha vaqtdan beri kutilgan, ko'pchilik so'rayotgan Konstantin Hype deb nomlangan DC'ga, ya'ni minorga aytilgan DC'ga o'z reaksiyamni berib o'taman. Do'stlar, bu trekni eshitib ko'rishimni ko'p kishi so'rashdi, lekin vaqt bo'lmayotgandi va boshqa videolar bor edi. Ya'ni oldinda boshqa videolarni chiqarishim kerak edi kanalga. Boshqa videolarni chiqardim. Videolar albatta sizlarga yoqdi degan umiddaman. Hammangiz tomosha qilgandirsiz. Va do'stlar, bugun navbat yetib keldi va do'stlar, Konstantin Hype deb nomlangan trekiga bugun o'z reaksiyamni berib o'taman. Va do'stlar, videoni bugun boshqa joyda olyapman. Bugungi joyim mana shunday. Sizlarga ham yoqdi degan umiddaman. Chunki do'stlar, har doim video olayotgan joyim bugun band, o'shaning uchun bugun yerda video ola olmayapman. Chunki breakda ishlar bor do'stlar, u yerda qilinadigan. O'shaning uchun videoni yerda ola olmayapman. Do'stlar, videoni bugun berib olaman. Qanunda do'stlar, vaqtni o'tkazmasdan biz reaksiya videomizni boshladik. Xullas do'stlar, boshladik. Do'stlar, men shu naushnikimni taqib olaman, chunki yana ham yaxshiroq eshitish uchun. Quloqlaringiz nimaga katta desa, yana ham yaxshiroq eshitish uchun dedi, o'shunday degandek biz ham taqib olaylik do'stlar. Do'stlar, naushnikimizni taqdik, boshladik. Konsta Hype 3 yıl oldun çıkken komentlerge karasak eti prosto super. Üçün yasna. Hullas dostlar, komentte hamma maktaş yaptı memçi uzuna fanatlar muhlislara bulsa gerek dostlar. Hoş. May 29 Records. Xullas, social media links. Boshladik do'stlar. Hali hali gachi ko'rsatmadim borib. Qalin qalin pochka xabi tatab to'rimi. Men juda ko'p ishladim, ketish uchun to'rimi. Qo'sh boshlandi. Hayajonliman juda ham. Ko'ramiz qanday bo'lar ekan. Bilasizlar, birinchi minorga reaksiya qilgandik. Do'stlar, noto'g'ri qilgan ekanmiz, chunki men o'zim bilmasdim va do'stlar, hamma menga minorda disini birinchi eshitib ko'rishim so'rashdi, lekin Konstantin qo'shig'i, Konstantin disi minordakidan oldin chiqqan ekan. Aslida birinchi Konstantin eshitib, keyin minorda eshitishimiz kerak edi do'stlar. Xullas, o'sha yerda bir xato qildik. Hech narsa qilmaydi, boshladik do'stlar. Qalin qalin pochka xabi tatab to'rimi. Men juda ko'p ishladim, ketish uchun to'rimi. Orqamda reper chalar baqiradi, o'rin ber latta. Reperlar chossidan battle battle. Bu godaklarni otdi suqatdi. Bu fizibing, fizibing, mayda martni kipatsan kom. O'qish tarzi umuman boshqacha do'stlar, ya'ni uzrepga kerak mana shunday do'stlar, ya'ni har xil tonda o'qish kerak do'stlar. Bir xil yo'nalishda o'zimizda e'tibor beraman. Ko'pchilik reperlar, ya'ni 90% deyishim mumkin, ba'zilarining jahli chiqishi mumkin, lekin bu haqiqat do'stlar. 90%i Eminem sifat rep o'qiydi do'stlar, ya'ni Eminemga o'xshab rep o'qiydi do'stlar. Ya o'zlaringda ozgina yangilashlaring kerak. Har xil tonlarda ko'ryapsizlar, dunyo jahon bo'ylab replar qanday o'zgarib ketyapti. Rep umuman boshqa pog'onalarda, lekin o'zimizda eng pastlarda qolib ketganday. Konstantin o'qishga kelayotgan bo'lsak do'stlar, ajoyib o'qidi. Davom etamiz. Bu yerda hamma tekinga ko'tarmoqchi. Boshdan noqchida, lekin ko'rgan.
hani hayp kılıp götürmekçi degen maksatta aytışı. Hamasi yaxshi bo'la, o'zing yumshoq. O'sha joyni tushunmay qoldim, yana bitta eshitib o'raman. Bolani yo'q bo'lib. Ko'rganda hamasi yumshoq bo'la, o'zidan yaxshi bo'lani yo'q bo'lib. Ha, ko'rishganda hamasi yumshoq bo'la, o'zidan yaxshi bo'lani yo'q bo'lib, gap yo'q mana bu. Hamma xolidi hayp, lekin hech kim ishlashni xohlamaydi. Barcha badni qancha yillar ostirib ber. Qatorlaring hayotdagi obrazing xohlamaydi. Chap shoshladi kes. Rep qo'shladi vessiz. Gap yo'q. Gap yo'q. Har kinch dedi vessiz, lekin qo'shiqlari dedi. Har kinch qahramon, trekni baqirar yomon. Men ularga ko'rsatardim battle qani ko'tsa zamon. Eshitmadim stil, eshitmadim flow, bla bla dan boshqa hech nima. Nima deyin do'stlar? Xuddi men aytgan gapni aytayapti do'stlar. Eshitmadim flow, bla bla dan boshqa hech narsa tushunmadim deyapti. Ko'p gapirsam ko'pchilikni qalbini og'ritib qo'yishim mumkin do'stlar, o'shaning uchun davom etamiz. Reklamadi yo tek tumani yo trekim tam yo, lekin hamma yoqda karlidi toza, unutib ustozim trekimdan andoza, op trekini yozib bir xil qishin. Do'stlar, ko'pchilik aytganda menga konstani desa-da panchlar yo'q, yaxshi emas desa, u yo'q bu yo'q deb ko'pchilik aytishgan edi, lekin ko'pchilik eshitib ko'rishim tavsiya qilgan edi. Do'stlar, panchlar bor, yolg'on emas, panchlar bor do'stlar. Yozmoqlar toza, men bo'lsam rozi, ular hayron bo'lsin, o'zing tayyor bo'lishing kerakligi haqida o'ylamading, men faqat chinni tayyorlarni chaqirdim, tushunmading. Bu kunlarga yetaman deb qancha ishladim bilmading, sen ularni o'ndan birini qilmading. Stop. Sen kerak battle menga nima foyda aytish, seni sindirishdan o'. Harakat qilib bo'lmasliging tano. Men tomonga biron nima deyishdan o'. Ular yengil bo'sh, ular menga go'sh, belo rep kirtcha, meni trekkingga qo'shma. Flowlarga gap yo'q. Flowlarga gap yo'q. Sam ebla qo'shilsin, lekin u maloy geroy ko'rishmasa kechi battle dedi, game fit suriydi, game bratki dedi, kelin shetki dedi, bola muomalada bola masa kechi battle dedi, game fit suriydi, game bratki dedi, kelin shetki dedi, game battle dedi, game fit bola muomalada bola kalla bor, bola rapperni yo'qki bola bol rapper cha o'zingda pul tegma ganga tema, men rapperlarni har kun nonushtaga yeyman. Rapperlarni har kun nonushtaga yeyman. Buni eshitib minor jahli chiqqandir. Nonushtaga yeyman. Sen buni battle deb o'ylaysan, no bu trekdir. O'zingga sig'magan hype osma deyman. Mana shu joyda bir narsa dedi-da do'stlar. Bu trekdir. Sen buni battle deb o'ylaysan, lekin bu trek. Deganda nimani aytmoqchi bo'lyapti? Ya'ni sen o'ylama bu diss yoki battle deb o'ylama, bu shunchaki trek. Agar diss chiqarsam yoki sen bilan battlelashsam, bundan ham yomon qilaman degan maqsadda aytayapti do'stlar. Bu shunchaki trek deb, uning kuchi shunchalik kuchli deyapti. Agar diss aytsam yoki sen bilan battle qilsam, bundan ham vabshe kuchli qilib aytaman degan maqsadda aytayapti do'stlar bu yerini. O'zingga sig'magan hype yo'qsinmi deyman. Do'stlar, qo'shig'imiz oxirlab qoldi, zo'r ketyapti. Sen buni battle deb o'ylaysan, no bu trek, trek, trek. O'zingga sig'magan hype osilma deyman. Minor osilganmi endi shunda? Do'stlar, ko'rganingizdek qo'shiq tugadi, qo'shig'imiz bu yergacha ekan. Lekin haqiqatdan ajoyib edi do'stlar. Flowlar menga juda ham yoqdi, o'qish stili bo'lsin. Flowlar oqishi juda ham ajoyib edi. Va do'stlar, panchlar ham bor edi. 3 minut 22 sekundligiga qaramasdan, lekin shuning ichida ko'pgina panchlar bor edi. Agar bu endi konstant tarafini olish emas yoki minorni yomonlash emas do'stlar, men bu ikkalasini muxlisi emasman. Haqqoniy tarzda baho beraman do'stlar. Haqiqatan ham do'stlar, 3 minut 22 sekund ichida panch bor, flow bor. Ko'rganingizdek minus ham yaxshi edi, lekin minus ham zo'r edi. Bu ham endi bilmadim, minusni o'g'irlaganmi yo'qmi, buni ham albatta agar kommentariyga yozib qoldiringlar. Agar haqiqatdan minusni o'g'irlagan bo'lsa,
Nasterin hem güdeyem ama düşken bulardı. Çünkü bu minüsü üstüge cuk deyip oturuptu dostlar ayetken gapı. Güdeyem birbirine mos kepti. Minörge keletken bulsak dostlar minörde koşuğu 14 minüt netçe sekund tam idi. Hazır isimde yok. 14 minüt bugünlük 3'ün mü bilmedim. Güdeyem köp punch var idi. Çıda güdeyem köp. Eğer konstayım 14 minüt gende bilmedim. Unikem kuttu uşanday punchke tola koşuk bular mıdır? Bunu elbette siz komentarge yazıp kaldırın. Lekin dostlar haqqoni bo'lgan holda dostlar aytibman bu gapni. Konstant desi yana ham yaxshiroq edi menimcha. Qay flowlar bo'lsin, minus bo'lsin, qandaydir yangilik desam to'g'ri bo'lsa kerak. Uzrepga bir yangilik. Mana shunday tarzda davom etish kerak dostlar va boshqa reperlar ham bir xil stilda aytmasdan stilini o'zgartirib, ya'ni o'zining stilidan chiqib ketsin demayman, lekin ora-sirada o'zini stilini o'zgartirgan holda boshqa narsalarni ham bir sinab ko'rsin deyman. Ya'ni boshqa narsalar sinab ko'rsa qanday chiqadi? Ya'ni tirishqoqlik kerak, boshqa narsalarni ham sinab aytib ko'rish kerak deb o'ylayman do'stlar. Xullas do'stlar, ikkilanib qoldim chunki 3022 sekund, bir tarafta esa 14 minuti qanchadir sekund turibdi do'stlar. Va do'stlar, minordagida panchlar juda ham ko'p edi. Bilmadim, minorda yozish stili zo'r, lekin so'zlari, qofiyalarini qandaydir odam eshitgan vaqtda minorni qo'shiqlarini birdan miyangga yetib boradi. Birdan tushunib olasan, lekin bunaqa qo'shiqlarni biroz tushunishing qiyin bo'ladi. Biroz ozgina turib 1-2-3 sekund o'ylashing kerak nima deganligini, lekin minorni eshitgan vaqtingiz quloqingizga birdan tushunarli qilib aytadi do'stlar. O'shaning uchun balki unda 14 minut bo'lganligi uchunmi punch ko'p bo'ldi, uyurini bilolmay qoldim do'stlar. Aytib o'tganimdek, balki bunda ham 14 minut bo'lganda xuddi o'shancha punch bo'larmidi. Xullas do'stlar, gapni ko'paytirmay muddaoga o'tayotgan bo'lsak, minordikida yolg'on yo'q do'stlar. Ko'p minut bo'lganligi uchun ancha odam zerikib qolgandi, o'rtaroqlarga kelib ancha zerikib qolgandim. O'zi 14 minutlik qilib chiqarish kerak yo'q do'stlar. 3 minut qilib chiqarsa ham minorda aytish stili bo'lsin yoki qofiyali panchlari bo'lsin, yetardi do'stlar. 14 minut qilish shart emas edi. Lekin konstaga qaraganimizda 3 minut ichiga ko'p narsalarni sig'diribdi. Va do'stlar, konstani desam menga yana ham yoqdi desam yolg'on bo'lmaydi do'stlar. Meni fikrimga qo'shilasizlarmi yo'qmi bilmadim, lekin minorda muxlislar hozir kommentga kirib bir narsalar deb so'kmasalaring bo'ldi, o'zlarining fikrlaring yozsalaring bo'ldi. So'kish chunki beodoblikka kiradi do'stlar. So'kinmagan holda o'z fikrlaringizni yozsalaringiz juda ham xursand bo'laman. Konstantis menga yoqdi do'stlar. Ya'ni minusi ham yoqdi, aytish stili, flowlari, ya'ni har xil flowlar o'ynadi o'rtada. Minordiga kelayotgan bo'lsak, minordikida bilasizlar do'stlar, boshida qandaydir agressiv boshlagandi va xuddi Green 71 bilan dislashgandek ikkalasi oxiri bir xil edi. Ya'ni slow version deganda sekin aytilgan holda ikkalasi bir-biriga o'xshardi do'stlar. Ya'ni ikkita flow edi menimcha. Bitta agressiv, bitta slow version. Aytib o'tganimdek do'stlar, konstantnikida ko'proq flowlar o'zgardi. Siz haqida o'z fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldiringiz. Va do'stlar, fikrlarimdan xafa bo'lmanglar. Men o'zim haqqoniy tarafsiz bo'lgan holda o'z fikrimni bayon qildim. Video sizlarga albatta yoqdi degan umiddaman. O'zlaringizni ehtiyot qiling va yana yangi videolarda ko'rishguncha xayr.